Hamiga salom do'stlar, sizlar bilan Pulmaker. Bugungi videoda yana kripto bozor va Bitcoin haqida gaplashamiz. Albatta videoni oxirigacha ko'ringlar. Oxirgi bo'lib o'tgan hodisalarni muhokama qilamiz. Avvalambor esa kanalga obuna bo'lib qo'yishni tavsiya qilaman, chunki bizda har doim foydali videolar bo'ladi. 10 mingga yetishimizga juda ham kam qoldi. Demak, kelinglar 10 mingga to'ldirib qo'yamiz obunachilarimiz sonini. Video yoqsa, demak, bitta like sizlardan boshladik. Keliklar Bitcoin'dan başlayalımız. Bitcoin hazırda judayam zerikarli zonada turibdi anchadan beri. Adashmasam yaqin 4 oydan beri. Ko'rib turibsizlar, bu yerda asosiy urvinni men belgilab qo'yganman. Mana shu ikkita chiziqning orasi bu kuchli urvin hisoblanadi. Buni o'zingiz ham ko'rishingiz mumkin va biz hozirda shu yerdamiz, sekin-asta pasayishni boshladik. O'z o'rnida bu yerda o'ziga xos o'sha o'suvchi kanal mavjud. Ko'rib turganlaringizdek, oxirgi o'sha eng past joydan hozirgi joygacha o'sib keldik. Hozir biz mana shu kanalni pastki qismidamiz. Bu yerda juda ham qiziqarli holat, demak, tepaga yoki pastga ketishi. Bir tarafdan tepaga ketishi uchun qandaydir sabab kerak, chunki bu yerda kattagina urvin turibdi, buni buzib o'tish oson emas. Agarda pastga ketadigan bo'lsa, demak, trendni buzib o'tishiga to'g'ri keladi. Savol shuki, oldin urvinni buzib chiqamizmi yoki trendni buzib chiqamizmi? Bu yerda, demak, 60 ga 40 ehtimollik bilan demak, pastga ketamiz degan bo'lardim. Ya'ni 60% pastga ketishimiz mumkin. 25, demak, mana shu atrofda 25 ming atrofiga kelishimiz mumkin, kim biladi. Lekin shunaqangi ehtimol yo'q emas. 40% esa tepaga ketishimiz mumkin. Agarda qandaydir yangilik chiqib qolsa va agarda, demak, o'sha ETF, Bitcoin spot va ETF'ni SEC tasdiqlaydigan bo'lsa, biz bu urvinni buzib o'tishimiz aniq va bu yerda 40 ming mana shu atrofda, ya'ni 40 ming atrofida bo'ladi keyingi urvin. Albatta shu narsaga tayyor turishingiz kerak. Ko'ramiz, umuman olganda agarda ETF cho'ziladigan bo'lsa, biz sekin-asta pastlashda davom etamiz. Menimcha hammasini vaqt ko'rsatadi. Bu yerda mana shu urvindan pastini har doim sotib olishingiz mumkin. All time high'ni esa, ya'ni eng baland joyini buzib o'tish uchun hali ancha bor deb hisoblayman. Demak, bu yerda o'ziga xos kanal hosil bo'lishi kerak, adashmasam. Kelinglar ko'rsataman. Yo'q, bu emas. Gorizontal liniya bilan. Bir daqiqa. Xuddi mana. Juda ham qiziq. Bu yerda juda ham qiziq holat yuz beryapti. Nima yechizmayapti? Trading view buzilib qoldi mı yoksa? Bo'pti, nima bo'lgan taqdirda ham mana shu joyda, demak, all time high va bu yerda eng past joyi, mana shu o'ziga xos kanal, bu o'rtada bo'lishimiz aniq yaqin 1 yil ichida. Albatta, katta agar qandaydir o'zgarish bo'lsa, demak, bozorga katta ta'sir ko'rsatadi. Masalan, teaserni qulashi kabi holat bo'ladigan bo'lsa, teaser nima ekanini bilasizlar, USDT 88 milliard adashmasam kapitalizatsiyasi yoki 82 mi, 82 ham bo'lishi mumkin. Demak, kelinglar ko'ramiz. Ha, 84 milliard dollar ekan kapitalizatsiyasi. Bu yerda ko'rib turibsizlar, teaser oxirgi paytlarda unchalik stabil emas, ya'ni o'z muvozanatini yo'qotyapti. Ha, bu hozirchalik hech narsa emas, lekin agarda bu narsa jiddiy tus oladigan bo'lsa, teaser qo'laydigan bo'lsa, bu butun bozorga zarar beradi. Bitcoinga ham, demak, adashmasam 50 mingta Bitcoin bor bu kompaniyaning hisobida, balki sotilib ketar. Agar 50 mingta Bitcoin birdaniga sotilib ketsa, bu Bitcoinni narxini juda ham pastlatib yuboradi. Undan tashqari, birjalar ko'pchiligi zarar ko'radi va, demak, zaif birjalarni ko'pchiligi balki yopilib ham ketishi mumkin, ya'ni skam bo'lib ketishi mumkin. Ko'p loyihalar zarar ko'radi, chunki nima bo'lgan taqdirda ham bu kapitalizatsiyasi bo'yicha teaser 3-chi o'rinda turadi, bilasizlar. Birinchi Bitcoin, keyin esa Ethereum, undan keyin esa teaser turadi. Shuning uchun tilab qolardik, kompaniya bankrot bo'lmasin. CryptoRank saytida ko'rishingiz mumkin. Ha, bu yerda unchalik bilinmaydi, lekin baribir qaranglar, bu yerda ozgina bo'lsa ham pastga og'ish bor, ya'ni o'z muvozanatini yo'qotish bor.
Bunga o'xshash yangiliklarning hammasini bizning Telegram kanalimizda kuzatib borishingiz mumkin. Albatta, o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Silkasi pastda. Bu yerda chat ochiq, bemalol kirib yigitlar bilan fikr almashishingiz mumkin. Bu yerda yigitlar juda ham aktiv holda muhokama qilishadi. Yana bitta qiziqarli loyihalardan biri bu Worldcoin yaqindagina bozorga chiqdi. Yaxshi, omadli ravishda chiqdi desam bo'ladi. Bu loyihani nima ekanligini ikki og'iz gapda tushuntiradigan bo'lsam, bu identifikatsiya bilan shug'ullanuvchi kompaniya. Identifikatsiya bu sizni shaxsingizni tasdiqlash uchun kerak bo'ladigan demak instrument. Pasport demaysizmi? Shaxs tasdiqlash deysiz. Ko'rgan bo'lsanglar kerak, o'sha Yaponiyada bilmayman yana qayerdadir o'sha navbatda turib o'zlarini ko'zlarini skaner qildirayotganligini. Bu kompaniya 50 ta o'zini Worldcoin'dan to'laydi agar siz o'z ko'zingizni, ko'z qorachangizni skaner qildirsangiz ularga. Albatta men 500 dollar bersam ham qildirmagan bo'lardim, chunki bu shaxsiy ma'lumot hisoblanadi, o'sha pasport ma'lumotlariga o'xshab, barmoq izlariga o'xshab, ko'z qorachig'i skaneri o'sha barmoq izlaridan ham aniqroq bo'ladi, ya'ni sizni shaxsingizni tasdiqlashda. Sani sanligini isbotlab beradigan rasmi bor bu hujjat bormi? 25 ta beradigan bo'lsa, bu 50 dollar bo'ladi. Hozirda ko'rib turibsiz, hozir stabilni o'zini ushlab turibdi bozorga chiqqanidan keyin. Bu loyihaning maqsadi hammadan mana shunaqangi shaxsiy ma'lumotlarni yig'ib, shunaqangi baza yaratish va o'sha bazani keyinchalik boshqa kompaniyalarga sotish, o'z servisini to'g'riroq. Masalan, Google yoki shunga o'xshash kompaniyalar foydalanishi mumkin odamlarning shaxsini tasdiqlash uchun. Bu o'zini bazasidagi ana shunaqangi ma'lumotlardan foydalanish uchun servis yaratadi. Va qarabsizki, ko'plab botlar yoki shunga o'xshash narsalardan qutulishadi. Juda ham qiziq, bir tarafdan yaxshi, bir tarafdan yomon. Nimaga? Chunki hech kim o'z shaxsini bergisi kelmaydi hech kimga, ya'ni anonim qolishni yaxshi ko'radi. Shu jumladan men ham anonim qolishni yaxshi ko'raman. Shuning uchun hech qachon hech kimga o'z shaxsiy ma'lumotlaringizni bermanglar, demak. 50 dollarga 50 dollar juda ham kam yigitlar. Agar 5000 dollar bo'lsa, o'ylab ko'rsa bo'ladi. Demak, loyiha mana shunaqangi ish bilan shug'ullanadi va loyihani asoschisi kim? Bu Altman familiyali odam, ismi esimdan chiqdi hozir. Juda ham yaxshi bilasizlar, ChatGPT ni eshitgansizlar, juda ham hype bo'ldi va ChatGPT bu OpenAI nomli kompaniyaning mahsuloti. OpenAI ni demak, asoschisi o'sha Altman degan odam va o'sha kompaniyaning mahsuloti hisoblanadi. Mana shu Worldcoin, mana shu loyiha hozir qaysi birjalarda mavjud? Markets bo'limidan ko'rishimiz mumkin. Binance, OKX, Huobi, Bybit bu yerda deyarli o'sha eng ommabop birjalarda mavjud. Hozir sotib olish kerakmi yoki yo'qmi degan savolingizga hozir sotib olmagan ma'qul, chunki bilmaymiz investorlarni tokenlari qachon ochiladi va qanchadan sotib olishgan. Bunaqangi ma'lumot yo'q. Ya'ni razlog qachon, mana shu ko'rib turganlaringizdek Coinbase Ventures, bu yerda Anderson Horowitz bor, katta fondlardan Blockchain Capital. Bu odamlarga token sotilgan juda ham arzon narxda va o'sha tokenlar hozir blokirovkada, bular sotisha olmaydi. Qachon ochilishi haqidagi ma'lumot bizda yo'q. O'sha ochilgan paytda bular sotishni boshlaydi va o'z-o'zidan narx ham pastga tushishni boshlaydi. Shu ma'lumot bo'lmaganligi tufayli hozir sotib olish kerak emas. Ko'rib turganlaringizdek, sekin-asta pasayapti, hali yana pasayadi. Balki bilmayman, 80 sentdan pastida sotib olsa bo'lar, lekin ko'ramiz, kompaniya kuchli kompaniya. Hozirda umuman olganda o'sha OpenAI asoschilaridan biri bu Elon Musk hisoblanadi. Zaif kompaniyalardan emas. Bu orada esa sifrovoy rubl, ya'ni raqamli rublni logotipi demak tasdiqlandi. Mana shu logotip bu kripto rublni demak logotipi bo'ladi. Kriptorubl bu bizni standartli kriptovalyutalarga o'xshamaydi. Bu ha raqamli bo'ladi, blokchainga asoslangan bo'ladi, qandaydir komponentlari bo'ladi blokchainni, balki to'lig'icha blokchain bo'lmas, lekin xuddi demak blokchainga o'xshash bo'ladi. Bu qanchalik yaxshi yoki yomonligini demak uzoq kelajakda ko'ramiz, yaqin kelajakda demayman, chunki yaqin kelajakda foydalanishni boshlashadi. Hali testda hamma demak katta davlatlar hozir test qilyapti va keyinchalik
xalqaro to'lovlarni amalga oshirishadi. Keyinchalik esa o'sha oddiy odamlarning qo'liga yetib kelguncha menimcha ancha bor hali. Yaqindagina shov-shuv bo'ldi. Demak, Curve nomli DEX, ya'ni Decentralized Exchange 40 millionga vizlom qilishdi. 40 million dollarni o'g'irlashdi. Undan 20 millionni qaytarishgan hakerlar. Va demak, bu DEX ham juda ham katta DEX hisoblanadi. Agarda skam bo'lib ketsa, bozorga juda ham katta zarar beradi. Chunki bu yerda katta miqdorda pul qo'yilgan ichida. Buni biz qayerdan ko'rishimiz mumkin? Buni DeFi Llama saytida ko'rishimiz mumkin. Ko'rib turganlaringizda bu 7-o'rinda turadi. O'sha Ethereum'da, aynan Ethereum'da. Demak, ichiga blokirovka qilingan pul hajmi bo'yicha ko'rib tursiz, birinchisi Lido, bu o'sha staking bo'yicha shug'ullanadi. MakerDAO bor, keyin Aave bor. Uniswap 5-o'rinda ekan, keyin 7-o'rinda turibdi. TVL bu, ya'ni o'sha ichiga blokirovka qilingan pullar soni bu 2.4 milliard dollarni tashkil qiladi. Agarda skam bo'lib ketsa, bu ham bozorga katta zarar beradi. Aytishlaricha, bu demak xato bo'lgan, oldindan mana shunaqangi kodlarda xato bo'lgan, ya'ni zaif nuqtasi bo'lgan kodlarda va uni o'zlari ham bilishgan. Qandaydir hacker, balki uni ichkarida insider bo'lgan bo'lishi mumkin va xuddi o'sha nuqtaga zarba berib, o'sha yerdan 40 million dollarni olib chiqib ketgan. Lekin vaziyat o'sha demak, regulyatsiya qilsa bo'ladi vaziyatni. Aytishlaricha, juda ham og'ir emas. Ya'ni qo'rqinchli hech narsa yo'q. Bu yangiliklar bizga nimaga kerak deyishingiz mumkin. Curve nimaga keragi bor? Biz foydalanmaymiz deyishingiz mumkin, lekin bozorga katta zarar beradi. Mana shu kompaniyalar agar zarar ko'rsa. Masalan, Teaser yoki shunga o'xshagan USDC bor, Circle degan kompaniya uni emittenti va mana shunga o'xshagan katta DEX'lar zarar ko'radigan bo'lsa, bu bozorga, Bitcoin'ga, birjalarga, hamma yerga zarar beradi. Shuning uchun bu narsa to'g'ridan to'g'ri sizga aloqador. Agarda siz kripto bozorida bo'lsangiz, deganda, ya'ni sizning aktivlaringiz bo'lsa, kripto aktivlaringiz. Bu orada esa Avalanche sotib olish uchun juda ham chiroyli ko'rinyapti. Ko'rib turibsiz, pastda o'ziga xos uriven bor va mana shu urivenda turibmiz hozirda. Demak, kecha men bu haqida Telegram kanalda yozdim, spot savdosi uchun qulay nuqta deb. Xuddi mana shu joyda ko'rishingiz mumkin. AVAX spot savdo turi bilan kirish uchun qulay vaziyat. Ha, bu yerda nimani nazarda tutganman, kelinglar tushuntirib o'tib ketaman. Ko'pchilik mendan so'raydi, o'sha yaxshi kelajakda X beradigan altcoinlarni tavsiya qiling iltimos deb. Bitcoin va Ethereumdan tashqari deyishadi. Chunki ko'pchilik Bitcoin va Ethereumni xohlashmaydi. Birinchidan, qimmat, yangi kirib kelganlar albatta har doim aktivni narxiga e'tibor berishadi va bu xato qilishadi. Bitcoin va Ethereumdan tashqari deyishadi. Mana bittasi Avalanche olishingiz mumkin. Bu Layer 1 blockchain hozirda demak aktivni yaxshi o'zini ushlab turibdi. Ko'rib turibsiz, anchadan beri mana shu demak diapazonda harakat qilyapti va hozirda sotib olish uchun qulay nuqta. Bu ertaga, indinga, bir haftalik, bir oylik emas. Bu uzoq muddatlik savdo bo'lishi kerak, xarid bo'lishi kerak. Ya'ni spotda. Ha, kim ishlashni bilsa, futuresda ham ishlashi mumkin, lekin bu yerda ko'proq spotda sotib olsangiz, kelajakda yaxshi foyda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana shu zonadan, mana shu urivindan chiqib olsak, keyin sizga katta foyda beradi. Masalan, mana shu joyga kelgan taqdirda ham, mana shu urivinga ko'rib turibsiz, bu yerda urivim bor. Demak, 21 dollarda. Hozirda 12 dollardan sotib olish imkoniyati bor sizda. Bu bilan sizlarga maslahat bermayapman, sotib olinglar deb. Shunchaki bu g'oya. Albatta, qarorni o'zingiz qabul qilasiz. Derivativ savdolar bilan shug'ullanuvchi DEX ham o'zini yaxshi ushlab turibdi. Bu DYDX tokeni ko'rib turibsiz, o'ziga xos kanal hosil bo'lgan bu yerda va bu kanalda qachondan beri yuribmiz. Kelinglar ko'ramiz. Bir daqiqa. Endi kanalni ko'ramiz. Kanal bu 451 kundan beri davom etyapti, ya'ni o'zini ushlab turibdi. Bu yaxshi albatta. Demak, bu degani sotadigan odamlar juda ham kam. Hech kim sotmayapti. Hozir esa mana shu kanaldamiz. Albatta, bu yerda sotib oladigan odam uzoq muddatga sotib olishi kerak bo'ladi. Yaqin muddatga sotib olish uchun siz mana shunaqangi nuqtalarni ushlashingiz kerak bo'ladi. Ko'rib turganlaringizda 2 marta, buni ham hisoblaydigan bo'lsak 3 marta bo'lgan.
agarda mana shu nuqtaga yana bir marta kelib qolsa, nimadir bo'lib, bu yerda siz futuresda yoki spotda qisqa muddatga ishlashingiz mumkin bo'ladi. Atak hozirda bemalol sotib olishingiz mumkin. O'sha spot uzoq muddat uchun. Qaranglar, kechagina AVAX'ni chop qildim nimada Telegram kanalda va u yerda yozishdi. Yanada pastga tushishi mumkin deb. Xuddi mana shu joyda yanada pastga tushishi mumkin, nima kerak bor sotib olishni deyishdi. Qaranglar, yigitlar, bir narsani tushuninglar. Bu mana shu zona, demak, eng past zona, to'g'rimi? Xuddi shu joydan ketib qolish ehtimoli ham bor, pastroqqa tushish ehtimoli ham bor. Siz bu yerda sotib oldingiz va bu yerdan yana pastga tushib ketdi. Siz har doim yana sotib olib, o'rta narxingizni pastroqqa tushirish imkoniyatingiz bor, agarda pastga tushib ketish ehtimoli bo'lsa. Tushunyapsizmi? Agarda shu yerdan qayrilib ketib qolsa, siz hech qachon narxingizni pastga tushira olmaysiz. Ya'ni men mana shu joyda sotib olishingiz mumkin dedim, kimdir o'sha yerda yozdi, yana pastga tushishi mumkin, nima kerak bor dedi. Demak, u zamon siz kuting narxni tushishini. Ha, to'g'ri, tushishi mumkin. Agar pastga tushsa, sizni gapingiz to'g'ri chiqadi. Bu trading view'ga nimadir bo'lyapti, nimagadir chizmayapti. Juda ham qiziq. Nima bo'lgan taqdirda ham, agarda pastga tushsa, to'g'ri, sizni gapingiz to'g'ri chiqadi va u yerda sotib olishingiz mumkin. Agarda shu yerdan ketib qoladigan bo'lsa, demak, siz imkoniyatni qo'ldan chiqarasiz. Siz shu yerda sotib olgan taqdiringizda pastga tushadigan bo'lsa, siz har doim yana sotib olib, narxni pastroqqa tushirishingiz mumkin. Ya'ni sotib olgan narxingizni, tushunyapsizmi? Shuning uchun yigitlar, kutib o'tirmanglar, eng past nuqtasini qayerga tushadi, kutib o'tirish bu xato narsa. Eng pastini hech kim ushlay olmaydi. Juda ham kamchilik ushlaydi uni, u ham случайно. Shuning uchun har doim o'sha sekin-asta sotib olishni boshlash kerak. Pastga yaqinlashganidan keyin. Juda ham og'riqli, demak, mavzulardan bittasi bu. Hozirda rubl bo'ladi. Rubl 95-90-96 da turibdi bu yerda. Demak, hech kim bilmaydi qachon pastga tushadi, qachon ko'tariladi. Chunki bu hozirda Rossiyani o'zini, demak, tashqi siyosatiga bog'liq, savdo siyosatiga bog'liq rublni pastga tushishi yoki ko'tarilishi. Biz qanchalik bu yerda texnicheski bu narsa deyishimiz mumkin, lekin bu narsa hech qachon to'g'ri kelmaydi, chunki Rossiyani tashqi savdo hajmiga bog'liq bu narsalar. Kim bilan savdo qilyapti, qaysi valyutada savdo qilyapti, shunga o'xshash mavzu. Bu mavzudan men unchalik kuchli emasman, ya'ni tushunmayman. Nima bo'lgan taqdirda ham Rossiyadagilar o'zida bu narsani yaxshigina sezib turishdi. Albatta, O'zbekistondagilarga farqi yo'q. Rubl 100 bo'ladimi, 200 bo'ladimi? Rossiyada ishlayotgan bizni vatandoshlarimiz uchun esa bu juda ham og'riqli. Kim sezgan bo'lsa, S&P 500 bilan raskorrelyatsiya bo'ldi Bitcoin. Oldin bilsanglar, o'sha Bitcoin bilan bir xil harakat qilardi. Korrelyatsiya bor edi. Hozir esa raskorrelyatsiya bo'ldi, ya'ni bir xil harakat qilmayapti. S&P 500 ancha o'sdi. Kim bilmasa, bu Amerika tarafdagi, Amerika bozoridagi indeks hisoblanadi. 500 ta yirik kompaniyalar kiradi ichiga. Ko'rib turibsiz, anchagina ko'tarildi. Hozirda sekin korreksiya boshlandi. Bitcoin esa u darajada ko'tarilish yo'q. Meni fikrimcha, bu vaqtinchalik ko'tarilish va hali yana yiqilish bo'ladi Amerika bozorida, chunki bilasizlar, Amerikani holati, ya'ni finansiy holati yaxshi emas edi. Keyinchalik o'sha gospatologni o'zgartirishdi, tepaga ko'tarishdi gosdolgni, ya'ni davlat qarzini. Hozir yana 2025 yil yanvarigacha qarz olishadi va olishlari mumkin bemalol, lekin keyin nima bo'ladi, kim biladi, ko'ramiz. Hozir juda ham katta miqdorda qarz bor Amerikani va qarzi ko'payishda davom etyapti. Bu qarzga o'z-o'zidan pul to'lashlari kerak bo'ladi. Bu pulni qayerdan olishadi? Ularda производство, ya'ni VVP hozirda o'smayapti. Albatta, keyin default bo'lishi mumkin. Default hozirda kechiktirildi. Shu bilan yigitlar, videoni yakunlayman. Hammaga rahmat, kim oxirgacha ko'rgan bo'lsa, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling deb qolaman. Albatta, hammaga katta foyda, katta prebil, do'stlar.